Nimagadir manfaat, manfaat yo himoya qilish deganda faqat davlat manfaat, davlat manfaat deb ketilyapti-da, yo'q. Davlatni birdan-bir manbai bu xalq. Davlat xalqqa xizmat qiladi. Xalq bo'lmasa davlat bo'lmaydi. Shuning uchun hozir biz davlatni alohida subyekt, ana xalqdan ajratib qo'yadigan qaramaylik-da. Rostki agar qishloq xo'jaligida egallab olinayotgan yerlar va hokazo masalasi aynan fuqarolar tomonidan shu qilinayotgan bizni tashvishga solayotgan bo'lsa, bir vaqtda o'zida xuddi shunaqa qishloq xo'jaligi yerlarida qurilayotgan yuzlab zapravkalar, yuzlab savdo maishiy xizmat nimalari ham xuddi shunaqa yerlarni egallayapti. Biz nima, to'rt sotiq joyga boshpanaga ega bo'lish huquqi bo'ladimi fuqaroda dunyoga kelgandan keyin? U boshpanaga ega bo'lmoqchi. O'zimiz ta'minlab bera olmasak, bir uni mablag'i bo'lmasa, boshqa qilmasa-da, unga qanaqadir sharoit qilib berish yo'lini qidirishimiz kerakmi? Endi ayrim holatda uni ham tushunish kerak. Men demoqchiman, emasman, hamma mana shunaqa qilib ketaversin deb. Yo'q. Ha, davlatda jamiyat manfaatlari bor, lekin umumiy qishloq xo'jaligi yerlarini asrab qolish degan masalani qo'yayotgan bo'lsak, davlatga hamma tomonga nisbatan bir xil qaraylik. Gektarlab joylarda zapravkalar, qanaqadir zavodlar, boshqalar qishloq xo'jaligida foydalanadigan yerni egallab olmayaptimi? Bizaga 2-3 ta aholini ana egallayotgan nimalari ko'zga ko'rinib ketyapti-da. Bu yerda gektarlab lekin egallayapti qishloq xo'jaligi, u ko'rinmaydi. Nimaga unaqa qilyapmiz bo'lmasa? Odamlar ko'rib turibdi-yu buni. Shuning uchun qonunlarni qo'llash, huquqlar masalasida ham yondashadigan bo'lsak, bitta narsani esdan chiqarish kerak emas. Xalqni davlat birdan bir manbai bu xalq. Har bir insonni dunyoga kelgandan keyin yashash huquqi bor va u boshpanaga ega bo'lib yashashga harakat qiladi. Biz hozir uni har bir harakatini avvalo u boshpanaga egamidi yo'qmidi, o'shandan kelib chiqib baho beraylik. Agar to'g'ri qo'sh-qo'sh ana uy joylarni egallab olib, yana mana bu yerda bir narsalarni qilib yotgan bo'lsa, unga biz ham qarshimiz. Yo'q, unaqa endi o'zidan ketish bo'ladi. Unaqa kerak emas. Lekin men to'g'risini aytay, qishloq joylarda boryapmiz. O'zi yillar davomida nima qilganda, bir qurganda bechora yo mahalla raisiga ishongan, yo kadastr kimgadir ishonib bechora qurib qo'yganda hozir. Mana ko'rib yuribman-da, sudlarga ham borib keldim. Imkon bo'lmayapti asl. Shuni uyini buzib tashlasak, u boshpanasiz qoladi. Yo'q joyi. Shu yerdan tomorqasidan foydalanyapti. Shu yerdan daromad qilib, boshqa joyi yo'q. Bunaqa holatlar ham bor-da. Buni ko'rib yurganingizdan keyin qanday bemalol uxlaysiz, yurat? Shuning uchun bitta masala, faqat biz fuqarolarni shuni qonunni bilmagani uchun boshqa degan nimaga qo'ymaylikda, fuqaroni aybi yo'q. Siz bilan biz qonunni bilganimiz uchun uni himoya qilib berishimiz kerak. Bo'ldi. Fuqaro u tushunmayotgan bo'lsa, biz tushuntirib himoya qilib berishimiz. Uni himoyasini biz ta'minlashimiz kerak.